Qarindoshlarsiz. Aka, po'ka emas, bu po'ka bilan sement aralashmasi. Вообще mustahkam narsa. Aka, bu yerda ham otishdi, ham yoqishdi, hamma narsa qilishdi. O'sha otganinglarda sizlar tanlab turib yaxshisini otgansizlar. Men o'zim otaman, aka. Aka, mana tayyorlab qo'ydik, chiqing, xohlagan g'ishingizni oting. Bo'ldi. Aka, lekin borib bitta iltimosim bor. Bor kuchingiz bilan oting. Yana bittasini oting. Oting aka, yana bittasini. Faqat borib bor kuchingiz bilan oting aka. Ana ko'rsin, yengilmi o'zi g'isht? Bugun bittasi asabim buzildi, o'shani basharasiga otyapman. Aka, oting. Voy onasini. Faqat qirrasi uchun tushdi, umuman g'ishtga hech nima qilmadi aka. Savolim bor. Qancha turadi lizim anaqasi, laboy? Laboy bilmayman hech kim. Yo'q, yo'q, yo'q. Aka, Yo'q, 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 yo'q. aka, Va birovni mashinasi bu. Aka qarang. Brat, Aka, maket. Maka bo'lmasa hozir yuragim siqiladi. Ikkita kottej qurishni boshlamoqchimiz, ikkita kottej. Kottejga xuddi shundan foydalanamiz. Akalar, hali uy qurmagan bo'lsanglar, g'ishti zo'ri, universalda ko'r. Kelinglar, bitta otib ko'ringlar, sinab ko'ringlar. O'zimizga qurgan narsani sizlarga tavsiya qilaman. Said aka, bu yoqqa keldim, fikrim o'zgardi. Sinfdoshim Said bor. Ular bu narsadan ko'ra g'ishni maqtadilar. Said aka, keling, Isbotlab berasiz. Isbotlab beramiz.